Ha, bir joyda ayol o'z jinsdoshini haqorat qilib, unga qalb va tan jarohati yetkazsa, boshqa bir hududda kuchli jins vakillari zo'ravonlik ko'rsatadi. Ustiga ustak ko'chada duch kelgan begona bir ayolning shani, or-nomusini pisand qilmay jirkanch ishga qo'l uradi. Gap shundaki Samarqand viloyatida hech kimga ziyoni tegmay o'z yo'lida ketayotgan ayolga kutilmaganda hujum qilinadi. Biroq bu kaltaklash, o'g'irlik yoki shunga o'xshash jinoyat emas, nomusga nisbatan hujum edi. Bunday jirkanchlikka bo'lgan urinish nima bilan yakun topdi? Galdagi lavhada bunga javob olishingiz mumkin. Urgut tuman jinoyat ishlari bo'yicha sudi binosida mast holda jamoat joyida begona ayolning shaniga tegishga uringan yigitga nisbatan jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Nima sodir qilganini bilasizmi? Jabrlanuvchi esa o'sha mudhish kundan so'ng ancha vaqtgacha ko'chaga chiqishga qo'rqib qolganligini aytmoqda. Soat 19lar atrofida qishlog'imizdagi ko'chadagi asnofga kelib tushdimda. Bir 10 qadamlar yurganimdan keyin asnofdamizda u orqamdan tushganini sezdim. Keyin begona odam tushdi deb qo'rqdimda. Yurishim tezlashtirdim, orqamdan yugurib keldida, quchoqlab oldida. Dodni baqirdim, odamlar yordam beringlar deb baqirganimdan sirasi bitta qo'li bilan og'zimni berkitib, bitta qo'li bilan bo'ynimdan bug'ib, asnofkan orqasiga qorong'iga tortib ketdida, sudrab. Yiqilib bug'ib yotgan edi. Shofyor bola uni harakatlaridan shubhalangan ekan, mashinadan tushib ketib qutqarib oldi, ajratib. Qutqarib olgandan keyin u qo'liga ikkala qo'liga ikkita kattagacha tashlab oldi. Bolaga nimaga ishimga aralashasan dedi-da, u bolani qo'lini tosh bilan urib sindirdi, qo'li qonib yotibdi, men qochdim. 28 yil farzandini oqiyib, oqtaragan ona esa yigitning bu xatti-harakatlarini insonga xos emasligini aytmoqda. Uni nima haqqi bor ediki shu qizimning nomusiga tajovuz qilishga, shunday xatti-harakat qilishga? Sudga qadar ham onasi ham juda ko'p zarar haqoratladi. Bolasi ham qamalmayman, qo'lingdan kelganini qil dedi. Yana nima muncha onasi bizlar haqorat qiladi, qizimga duq bo'psa qiladi, oilangni buzaman dedi. Haqiqatni mana yuzaga chiqardi, qizimning yuzini yorib qildi. Gumonlanuvchi esa holatga quyidagicha izoh berdi. Vijdon qiynalayapti shu. Spesialni qildim shu qamoqqa osilmaydi, shu 2 yil birim, 3 yil birim vijdon purlam chiqsin degan maqsadim shu. Jinoyat ishi ko'rib chiqilib, sud tergovi tugatildi va hukm o'qildi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 112 moddasi bilan 277 moddasi 3 qismi A va B bandlari bilan ayblik topilsin. Jinoyat kodeksi 277 moddasi 3 qismi bilan 3 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Mana 3 yil ozodlikdan mahrum qildim. Pushaymonman qarshi. Uylanganman, ikkita bolam bor. İkkita yosh bolam bor, attas beshikda. Mos bo'lganda mosliq ichkilikda bo'ldi-da, yo boshqa bunday takrorlamaymiz. Birinchisi ham, oxirisi ham shu. Kechirim so'radi, kechirma. Ayol kechirdimi, ayol? Kechirma. Erkak kechirdi, ayol kechirma. Qiynalib ketdimda, keyin oqshom shu kech tushishi bilan qo'rquv kelaveradi-da. Avtobusga ham, taksiga minsam ham qora kiyimdagi odam kim bo'lishi umuman ahamiyatsizda, qora sharpali odam bo'ldimi, siskanib tushib, uchib tushaveraman. Bu narsa biron oylardan ziyod vaqt davom etdi. Keyinchalik sal-sal hay o'zimga kelib, o'zimda hayotim bilan bo'lib, ishlarim bilan bo'lib, yana ovunib, chalg'ib, endi o'zimga kelib boshladimda. Mana shunday nafsini jilovlay olmagan kimsalarning qilmishi keltirgan oqibati ayrimlarga saboq bo'lsa ajab emas. Bu kun Chingiz Norqulov, Bahodir Shafiyev, Masrabullashov, Samarqand.